Nimalar tayyorladingiz bugun? Siz yaxshi ko'rgan творог li pirog, kiyimizni alishtiring. Solyapsanmi? Masanga. Aha. Rahmat. Hozir pulingizga qo'shib qo'yaman. Bu sanga. Tushundim, pulingizga qo'shib qo'yaman hozir. O'zingni ehtiyojlaringga kiyim ol, xohlasang oyoq kiyim ol, xohlasang dazmol deyatganding, dazmol ol. O'zingga beryapman shaxsan. Mangami? Hmm. Nima deyishni bilmayman endi hozir. Rahmat. Ha, pulim ko'p bo'lsin, a? Pulingiz ko'p bo'lsin. Menga beribsiz, sizga ko'pgina bo'lib qaytib kelsin. Har oy mana shunaqa xursand qilib turavering. Lekin men bu pulni hozir bitta chiqqanda yo'q qilib yuboraman. Shuning uchun bundan ko'proq pullar berishga harakat qiling. Va shunaqa gap bor. Ayol kishining расход qancha ko'p bo'lsa, erkak kishi shuncha ko'p pul topadi degan joyi bor. Shuning uchun men расход larim katta, siz ham ko'pgina pullar toping. Menga beribsiz, rahmat kattakon. Sizni yaxshi ko'raman, baxtli bo'laylik. Pul uchun rahmat. Yig'ib qo'ygan pullarimga yana qo'shib qo'yaman. Nimaga? Yig'ib qo'ygan pullarimga qo'shib Sen qo'yaman. qayerda yig'ib qo'ygan puling bor? O'shani ham so'rang. Кэшбэк peshbekdan yig'gandirman. Bor, olib chiqib ko'rsatchi menga tez. Qayerda puling bor san? Tushunmadim. Bor, olib chiqib ko'rsat menga pulingni. Mang pulingizni oling, кэшбэк imni pulini hayotda bermayman sizga. Ha, aytgancha, творог pulini bering. Siz uchun творог pishirganman. Творог uchun. Ey, Творог qimmat. Man qancha mehnatim ketib, asabim ketib, mehrim ketib pishirganman. Bu pul kam, yana bering. Hazillashyapman. Bu sanga, o'zingga. Men hazillashganim yo'q. Sevgilim, sevgilim.